Ukam yaxshimisiz? Salom. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz joyidami? Rahmat. Ukam, xafa bo'lmaysiz endi. Otingiz nima edi? Rustam. Rustam, xafa bo'lmaysiz. Mana ukam urib qo'yibdi sizni. Men bo'lib turadi. Shunga. Svetoforda bo'ldi-da, svetofor oldi. Men ukamni nomidan uzr so'ragani keldim-da, yani yozib yuborib, yani bu narsa bo'y yurmasin deb shunga. Yo, yo, yo. Yo, yo, ukamga ham aytdim, hozir u ham kelib uzr so'raydi. Ukam, qarab yubor bu yoqqa. Futbol nima aloqasi bor? Men seni nomingdan uzr so'rayotibman. Gapir, nima qilib urding? Gapir, nima urding? Nima nimaga urding? Yo'q, yo'q, uzr olmang. Erkakchilikka o'tdi, xafa bo'lma, uka. Yo'q, bu yo'limdan chiqdi. Yo'q, matusi bir narsa mush. Ko'zim bilan pit turdim. Qarab turmaysiz-ku? Og'rimadimi, uka? Xafa bo'lmaysiz, uka? Men shuni urib yotibman, nima qilib? O'z so'radim, ko'zingiz oldi qorong'ilashdi, hech narsa bo'lmadi desam, taqib chiqdim, yopishtirib chiqdim. Yo'q, men ham qarab turmadim, urdim. Qochyapti. Yelkam bilan qo'lidan ushladim. Men shunda ushladim. Ha. Ey, deyapman. Yo, o'sha kuni ham shu narsani qildingiz. Siz tushuntiring ukangiz bo'ladilarmi sizni? Ha, doder, siz... men duch kelgan joyda mendaqa qilasan, ha? Mendaqa qil. O'sha cho'chitadi, to'g'rimi? Yo, sizlar o'zi aka-ukalar yaxshimisiz? Ha, o'zi ukamni bekorga olib kelmadim. Mana siz uka yaxshi sportsmensiz, to'g'rimi? Bokschisiz-ku, to'g'rimi? Shunga biz karateni o'rganmoqchimiz. Sizdan. Qarang, qo'rqishini qarang. Jim tur. O'rgating u bu narsa, mana stil, stil. Yo, men o'rgatardim. Bu karate bu. Ularni qilinglar bizga. Yo, ko'chada yurganda mana qani qilinglar, mana o'tiringlar mana qa. Ne? Na obukim o'tib ketayotgan. Voy, voy, ularni qilinglar. Yo, men to'g'ri tushunaman bularni. Siz Yo'mat, tushundim, sizni ham tushundim mana bularni ham o'sha kechib tushundim bularni ham tushungandan unaqa bo'ldi. Prosto qattiqroq tushunar ekan. Siz mana to'g'ri tushunmay, men ukasi nenarma, yo, uzr. Sabab yaxshi bo'lamiz desa, akasi ham o'zi yo. Vay. Yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Aka. Aka. Jinni taq sovuq ekan. Jinnimisan? Yo, uka, mana endi siz bokschi bo'lsangiz. Mana bunday qilinglik bo'lmasa. Bo'ldi, yo, cho'chim. Siz boydan beri ushlayapsiz, mana qo'l tichlaymi o'zi? Yo, ukam deb yaxshi niyat qilib, mana qo'pta qo'ldi ko'rmagan. Mana shunga hayron bo'lib ushlayapmanda. Doqin. Men anaqa bilan ham shug'ullanganman-da, tennis bilan. Ha. Xullas, o'zing gaplashib ol, men hozir shunda. Yo. Aka. Aka. Mana qani qo'rqishdi, qara. Aka. Yo, o'sha kuni men aytdim, to'g'rimi? Ey, yomon bo'ladi, hozir mana, hozir qo'l akin ketdimi? Hozir mana qorningizga Aka. Mana tizzangizga hozir qornim bilan uraman-da hozir men. Alo. Xatragan yo'q, men o'zi shunaqa. Ha, okey, mana gaplashing, mana gaplashing mana. Gaplashing mana. Kim bu? Gaydan, gay. Nimani gaplashim hozir men bilan? A, nuqul gayiga tushsam kimlargadir qilib beraman-da, endi gayiga qilib kimgadir beraman. Shuni. Odam mana qilasiz. Kelib turishib qo'yiriz. Qarang, menga qarang, bo'pti, biz sport bilan shug'ullanmoqchimiz. Rost ekasiz, men endi hazildan tashqari jiddiy. Yarashaylik. Yarashaylik demoqchi. Bolalar hozir yarash sovuq bo'ladimi? Sovuqdi qari. Bashiringni qara. Mana. Mana ma'mini nimaga qo'ygansan? Mana. Voylama, Allohcha o'tinga hech narsa qilmagan-ku. Hech narsa qilmagan. Esal ko'karib kecha yerga ishqalanuvdi. Endi o'zi ishqalangan bo'lsa kerak. Mana sport bilan shug'ullanmoqchimiz. Nima qilsak bo'ladi mana sport bilan shug'ullanish uchun? Endi sizlarga zo'r maslahat bor. Sport eng zo'r turi
xohlagan joylarda yordam beradi. Bu suzish desalarki. Kalla bilanmi? Bo'ldimi? Suzishmi? Mana hamma yerda yordam beradi, o'mani? Suzishda to'g'rimi? Suvni kalla tashlaysiz. Uni uchun ichish tashlashimiz shart emasmi? Yo'q, oromda. Xudoga shukr, mana shim bilan shug'ullaninglar. Qolgan sportlarga borsa, ichishni, chakishni tashlaysizlar deyotdi. Shunga qaytib ketyapmiz. Yo, mayli, orada endi chiqtirsiz ham bo'ladi. Nu, bassin rasvo qilib qo'yasiz, deysizmi? Oxirgi bo'yini ko'rdim baqda. Mana matta tushasizlar-ku. Nechchi matta tushasizlar shunda? Endi anu. Bular matta tushmaydi, bular ringda tushadi. Ha, karatede basmısınız? O cinni misin? Tam ince oydan mı? Hazır gittin. Ha, karate basmısınız? Üyden hayda varışken mi bunu? Fargonundan hayda varışken ikisi olur. Kok kino korat, kok kino korat. Hop, bana bir de savol. Hop, savol. Diyor ki bana, demedi ki ana şu. Ben de onu... Ana... O'zingiz javob berib qo'ya qoling, sag'al. Xafa bo'lmaysiz, biz sal tomiga ketgan jinni to'g'riroq savol ber. Ana, hech degitsa, nima degan? Yana bitta qaytaring. Hech. Sizlar ko'proq ishlatasizlar, lapalarga. Hech qila shunaqa. Mancha, men ham sportsmenman, prosta qo'lim tezmasdi, ovozini o'xshatdim. Qo'l unaqa tezmasdi. Endi hamma o'zini har xil tayyorlaydi. To'g'ri. Ular ham tushunsa bo'ladi. Bu ham men ham ikkalamiz ko'proq tilni tayyorlaymiz. Men o'zi odam yomon gapirmayman. Uka, mana. Men bir marta yaxshi gapiraman. Men ikki marta yaxshi gapiraman. Uch marta yaxshi. Aka. Uch marta yaxshi gapiraman. O'zim men odamga bashang yomon gapirmayman. Bu boladan mana nima chiqadi bu boladan? Hech bola chiqmaydi bu boladan. Chunki bu bolani o'zi basharasi san'atga ham, sportga ham to'g'ri kelmaydi. Endi oshib ketdi. Hech qanday to'g'ri kelmaydi bu. Endi mashinaga keldi, qochib turing, aralashmaysiz endi. Qani. Bo'ldi, oringlar mashinacha ochib bo'lsa yetadimi? Yana boshlandi bu. Ketgin bo'ldi, ezvardi. A chiqqanda shuna harakatlar qildingiz-ku. Ajoyib aktyorimiz Elmurod Taqrizadov. Rustam To'laganov. Sarvar Batullayev. Bitta savol bor. Bitta savol. Dilshodbek Musabekov deb qo'yinglar, keyin savol berasan. Ustozimiz Dilshodbek Musabekov. Feruz do'stimizga chiroyli qarsak, ajoyib bormi?